Ana tavhidni quruq inson, ya'ni tavhid kalimasini tilda gapirib qo'yishi bilan ish bitmas ekan. Men musulmonman yoki men undayman, bundayman deb aytib qo'yish bilan ish bitmaydi. Balki albatta inson mana shu iymonini komil qilishga, tavhidini komil qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Quruq gapni o'zi bilan bo'lmaydi. Bu ba'zi bir murjiya bo'lgan odamlar bor. Ana shu odamlar mana quruq gapni o'zi bilan bo'ladi dedi. Mana aytib chiqyapti-yu. Meni qalbimdagi tavhid butun dunyoga yetadi degan gaplarni mana ba'zilar aytib chiqyapti. Mana bu Alloh taoloni qaytarig'iga tushadi. Vala tuzakku anfusakum. O'zlaringni o'zlaring buna qilib poklamanglar degan. Bu odam ham harom gapni gapirdi mana shu bilan, ham g'aybni ham gapirdi bu odam. Tavakkul u qalbda bo'ladi, lekin a'zolar amaldan to'xtamaydi. Misol uchun mana bir kishi kasal bo'lib qolsa, ha men tavakkul qildim, bo'ldi. Alloh taolo o'zi shifo beradi deb yurolmaydi masalan. Balki sababini qiladi, sababi dori ichishi. Bu sababni qildi degani bo'ldi, bu odam tavakkul qiladi, qilmadi degani emas. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa, masalan ko'chaga chiqsangiz, ko'chada nihoyatda sovuq bo'lyapti. Ha uyga kirsangiz, uy issiq. Endi mana shu holatda ha men tavakkul qilib chiqib ketaveraman deb ham aytilmaydi. Chunki bu tavakkulga zid. Inson o'zini o'zi halok qilishga ham kiradi. Ya Alloh, bilib turib shirk qilib qo'yishdan panoh so'rayman degan. Va bilmasdan qilib qo'ysam o'zingdan mag'firat so'rayman degan. Ya'ni demak, inson bilmasdan qilib qo'yilgan bo'lsa ham u gunoh yozilar ekan, shu narsadan mag'firat so'ralinyapti, qani? Demak, bu narsalarga inson, ya'ni albatta baribir gunoh qiladi, xohlasin, xohlamasin. Odam bolasi xatokor. Kullu adam xatoun. Har qanday odam borki, u xatokor dedi. Lekin sharti siz biror bir narsani Allohga sherik qilmasingiz kerak mana shu ibodatlaringizda. Keyin siz Allohning huzurida mana shu jannatni qo'lga kiritasiz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh subhanahu va taolodan yordam so'ragan holatimizda aqidadan bo'layotgan darsimizni davom ettiramiz. Xo'p, biz aqida kitobidan mana Muhammad Hasson hafizahullohni Haqiqatut Tauhid, tauhidning haqiqati deb nomlangan kitobidan foydalanib mana darslarimizni olib borayotgan edik. Bu kitob ham ya'ni oxirgi bir mavzulariga kelib qolganmiz. Xo'p, asosiy biz hozir yetib kelgan mavzuyimiz tavhidga zid bo'lgan mavzuga yetib kelgan edik. Bu 4-chi fasl bu. Ya'ni bu mavzuki bu shirk haqida gapirgan bu yerda. Bu mavzularda o'tganligimiz uchun buni ozmoz bir eslatib o'tamiz, keyin 5-chi faslga o'tamiz inshaalloh. Alloh qodir qilgan bo'lsa inshaalloh bugun mana shu darsimizga yakun yasaymiz inshaalloh. Xo'p, asosiy biz hozir o'tgan safarga darslarimizda o'tgan mavzuyimiz tavhidni komil qiladigan mana shu tavhidga tegishli bo'lgan mavzular haqida o'tdik. Bu mavzularki mana tavhidni quruq inson, ya'ni tavhid kalimasini tilda gapirib qo'yishi bilan ish bitmas ekan. Men musulmonman yoki men undayman, bundayman deb aytib qo'yish bilan ish bitmaydi. Balki albatta inson mana shu iymonini komil qilishga, tavhidini komil qilishga harakat qilish kerak bo'ladi. Quruq gapni o'zi bilan bo'lmaydi. Bu ba'zi bir murjiya bo'lgan odamlar bor. Ana shu odamlar mana quruq gapni o'zi bilan bo'ladi dedi. Mana aytib chiqyapti-yu. Meni qalbimdagi tavhid butun dunyoga yetadi degan gaplarni mana ba'zilar aytib chiqyapti. Mana bu Alloh taoloni qaytarig'iga tushadi. Vala tuzakku anfusakum. O'zlaringni o'zlaring buna qilib poklamanglar degan. Bu odam ham harom gapni gapirdi mana shu bilan, ham g'aybni ham gapirdi bu odam. Shuning uchun ham bu masalada ya'ni inson o'zini poklamaslik kerak bo'ladi. Shuning uchun ham ulamolar hattoyinki inson mu'minmisan deb aytiladigan bo'lsa, inshaalloh mu'minman deb turib aytiladi. Ya'ni bu yerdagi inshaalloh ikkilanish ma'nosida emas. Lekin mana shunday inson o'zini poklamasin. Ya'ni o'zini ulug'lab, o'zini katta olib, ha men mu'minman degan bir ma'noda aytmasin. Balki kamtar bo'lgan holatda inshaalloh deb turib aytiladi bu masalada. Xo'p, demak, biz hozir o'tayotgan mavzuimiz mana shu tavhidni komil qiladigan mavzularga tegishli bo'lgan mana narsalarni aytib o'tdik. Ya'ni bu tavhidni ichida isbot, inkor bor ekanligini, tavhidga tegishli bo'lgan al-valo va al-baro masalasi va mana shu inson musulmonman deb aytgandan keyin tahkimu shari'a, ya'ni mana shu shariatga amal qilishlik kerak ekanligini ham bir qator aytib o'tildi. Xo'p, endi mana shu
tavhidga zid bo'lgan shirk masalasi bor. Albatta bundan qo'rqishlik, ya'ni mana shu shirk masalasidan qo'rqishlik bu insonga farzi ayin bu. Mana bu chunki nihoyatda xatarli bo'lgan mavzu bu mavzu. Ya'ni shirk mavzusi. Shuning uchun ham shirk mana juda ham payg'ambarlar o'zlarini farzandlarini ogohlantirgan. Bu endi juda ham ya'ni ko'p eshitganmiz bu mavzu haqida. Shuning uchun ham buni qisqacha bu yerda aytib o'tib ketamiz. Asosiy shuni bilaylikki, shirk ikki qismga bo'linadi. Bir shirk bor, shirki akbar, katta shirk. Masalan, odam qabrni tavof qilib boradi, borib qabrga duo qilib so'raydi. Chiqyapti-yu mana shunaqa holatlar. Bu katta shirk bo'ladi. Odamni kofirga, mushrikka aylantiradi. Va yana bitta shirkni turkumi bor, bu kichkina shirk. Ichiga riyo kirib ketadi, sum'a kirib ketadi. Yoki bo'lmasa haligi mana ko'zmunchoq masalalari, shunga o'xshagan narsalar kirib ketadi. Biz buni Kitobu Tavhidda o'tib ketdik bu mavzularni. Shuning uchun ham bu mavzularni bu yerda qaytarib o'tirishligimiz inshaalloh kerak emas. Gap xulosasi asosiy qisqacha aytmoqchi bo'lgan narsamiz mana shu. Endi keyingi fasldan, bo'limdan boshlab ketamiz. Bu bo'limki 5-bo'lim. Bu bo'lim tavhidni fazilat haqida aytib beradi. Tavhidni fazilat haqida aytib beradi. Mana yuqorida aytganimizdek, ya'ni inson tili bilan men bo'ldim musulmonman yoki la ilaha illalloh deb qo'yishi kifoya qilmaydi. Inson mana shu tavhidda agar mahkam turadigan bo'lsa, mana shu tavhidki u rububiyat, uluhiyat, ism sifat tavhidlari buni lozim tutsa, mana shartlari bilan amal qiladigan bo'lsa, o'tgan safargi darslarimizda shartlarni gapirib chiqdik. Endi mana shu narsalar insonda mujassam bo'ladigan bo'lsa, albatta mana shunday odamga tavhid barqaror o'rnashadi bunday odamga. Xo'p, yana shu bilan birgalikda biz bilishimiz kerak bo'lgan narsalardan, ya'ni inson mana shu, ya'ni tavhid bilan bo'ldim men musulmonman deb tilida aytib qo'yishlikni o'zi bilan bu odam bo'ldi jahannamdan qutqaziladi deb aytilmaydi bu narsa. Balki albatta inson mana shuni tavhidni to'la-to'kis bajarish kerak bo'ladi. Endi siz agar mana shu tavhidni bajaradigan bo'lsangiz, keyin sizga mana ba'zi bir hadislar kelgan. Ana shu hadisdagi fazilatlar sizga o'zi tegishli bo'ladi. Shu hadislardan mana 10 ta hadis keltirgan ekan. Shularni inshaalloh Alloh taolo qodir qilgancha aytib chiqamiz. Xo'p, birinchi hadis Uboda ibn Somit radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Aytadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdiki, kimda-kim Alloh subhanahu va taolodan boshqa haq iloh yo'q deb turib guvohlik bersa, Allohni sheriksiz desa. Bu mavzuni mana biz yuqorida o'tib chiqdik. Demak, la ilaha illalloh buni ichida ya'ni quruq mana til bilan aytib qo'yishlik bo'lmas ekan, isbot bor, inkor bor, buni aytdik. Yana bu tavhidning ichiga kirib ketadi, tog'utga kofir bo'lish va yana undan tashqari nidlar, olihalar, arboblar, mana shu narsalar kirib ketadi. Al valo val baro masalasi kirib ketadi. Allohning shariatiga taslim bo'lishlik kirib ketadi. Demak, mana shu rububiyat tavhidi, uluhiyat tavhidi, ism sifat tavhidlari mana shuning ichiga kirib ketadi. Demak, mana shuncha narsadan chiqib keladigan narsa, siz ibodatni yolg'iz Allohning o'ziga bajarishingiz. Faqat Allohning o'zi uchun ibodat qilish. Biron bir kishini, ya'ni inson qalbida zarracha boshqa bir insonga hech qanday bir umid qolmasligi kerak. Xossatan mana shu niyat masalasida, shu doim aytilyapti-yu bu niyat masalasi, hatto salaflar aytgan bu narsada masalan salomat qolgan insonlar qiyin degan. Ya'ni mana shu nihoyatda qiyin mavzu bo'lganligi uchun. Va yana shu bilan birgalikda hatto sahobalar biz mana shu niyat masalasida charchadik degan. Haqiqatda sahobalarga qiyin bo'lgan bu mavzu. Shuning uchun ham inson mana shu niyat masalasida ham shirk bo'lib qoladi. Aytdik-ku, riyo, sum'a shu narsalar bo'lib qoladi. Biroq eshitishlik uchun masalan chiroyli qilib Qur'on o'qiydi. Biroq ko'rishlik uchun, biroq gap-so'z bo'lishlik uchun namoz o'qiydi yoki hijob o'raydi. Mana shu narsalar hammasi bu tavhidga zid bo'lgan narsalar. Demak, qaysi bir kishi la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah, ya'ni tanho Allohni yakka o'zi bor, haq iloh shu Alloh deb turib guvohlik bersa va Muhammad Allohning quli va elchisi deb turib guvohlik bersa. Buni ham yuqorida o'tdik. Muhammad Allohning quli elchisi, ya'ni bu shahodat kalimasini yarimi. Buni ichiga kirib ketadi mana Rasulullohga iymon keltirish, Rasulullohni e'zozlash, xabar bergan narsasida tasdiqlashlik, buyurgan buyrug'ida itoat qilish, qaytargan bo'lsa qaytishlik, inson tiyilish va yana shu bilan birgalikda Rasulullohni yaxshi ko'rishlik, lekin bu me'yorida bo'lishlik kerak ekanligini ham o'tgan safargi darslarimizda ham bu narsalarni aytib o'tilgan bo'ldi.
Xo'p, xullas, mana shuni aytayaptilarki, kimda-kim Allohdan boshqa haq iloh yo'q, Muhammad Allohning quli va elchisi deb turib guvohlik bersa. Xo'p, qarang, bu mana tavhidni amalga oshirish bu. Yana mana e'tiqodga tegishli bo'lgan tavhidning davomini ham Rasululloh aytib berdilarki, Iso Allohning quli deb turib inson guvohlik bersa. Allohning quli Iso ibn Maryam. Ya'ni Alloh taolo bo'l degan bo'lgan. Alloh taolo bo'l degan bo'lgan. Buni kitob tavhidda ham o'tib ketgan edik bu hadislarni. Shuning uchun ham bu hadislarni uncha ko'p to'xtab o'tirmaymiz. Xo'p, yana bir kishi Iso Allohning quli va rasuli deb turib guvohlik beradigan bo'lsa va hamda Maryamga yetkizgan kalimasi desa, ya'ni Maryamga yetkizgan kalimasi kun degan Alloh taolo bo'ldi. Bo'lgan mana shundan keyin. Va hamda Alloh tarafidan bo'lgan ruh deb turib e'tiqod qilsa. Xo'p, Alloh tarafidan bo'lgan ruh nima degani deb aytiladigan bo'lsa, buni doim mana aytib o'tyapmiz. Ana shu tavhid kitoblarida ham aytib o'tdik. Va ruhum minhu ay xalqon va ijadan deb aytiladi. Ya'ni Alloh yaratgan. Alloh yaratgan ruh. Va hamda inson jannat haq, jahannam haq deb turib guvohlik beradigan bo'lsa, ya'ni jannat va jahannam haq deb turib iymon keltirsiz, mana shuki u jannat va jahannam haq deb turib iymon keltirishingiz, hozir jannat va jahannam bor deb turib iymon keltirishingiz. Demak, mana shu narsa bu tavhid bo'ladi, shuncha narsa. Agar inson mana shu narsani aytadigan bo'lsa, mana Alloh taolo uni jannatga kirgizadi, qanaqa bir amallari bo'lsa ham, alama kana minnal amal, qanaqa amal qilayotgan bo'lsa ham deb turib aytilgan. Ya'ni bu degani oz amal qiladimi, ko'p amal qiladimi, agar e'tiqod sog'lom bo'lsa, Alloh uni jannatga kirgizadi deb turib aytilgan. Mana shu ma'nolar bor, ya'ni. Xo'p, yana shu bilan birgalikda endi keyingi mana yana bir rivoyatda kelgan ekan, jannatni 8 ta xohlagan eshigidan kiradi deb turib aytilgan. Jannatni 8 ta xohlagan eshigidan kiradi deb turib aytilgan, ya'ni. Xo'p, endi bu yerda hozir biz mana bitta hadisni o'zi bilan ha bo'ldi, mana shu e'tiqod bo'lsa bo'ldi, mana shu inson jannatga kirib ketar ekan deb tushunmaymiz. Balki boshqa hadislarga bog'laymiz. Mana boshqa hadislarda kelgan-ku, Alloh subhanahu va taolo jahannamga la ilaha illalloh degan kishini harom qildi degan. Lekin uni sharti aytilgan. Ya bitagi bidalika vajahalloh, Allohni vajhini shu bilan iroda qilsa, qasd qilsa deb turib aytilgan. Ha, demak bu la ilaha illallohni sharti bor, ixlos sharti mana. Undan tashqari yana boshqa hadislar aytib o'tildi. Xo'p, bu hozir bizga asosiy birinchi hadis, ya'ni bu e'tiqodni o'z ichiga oladi. Bu nasoralarga xilof qilish bor, hattoyinki e'tiqodda buzilgan mu'taziliylarga ham xilof qilish bor. Chunki ular jannat va jahannam o oxiratda yaratiladi deb aytadi-da, ularga ham qarshi raddiya bor bu hadisda. Xo'p, endi keyingi hadisimizni o'qiymiz. Ikkinchi hadis. Bu hadis ham kitob tavhidni o'tib ketganmiz buni ham. Mu'az ibn Jabaldan keladi, radhiyallohu anhu, aytadilarki, men payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga bir mingashib olgan edim, bir eshagiga deb aytgan. Ya'ni orqasiga o'tirib olgan. Xo'p, bu eshagining ismi Ufayr deb turib aytilardi deb aytilyapti. Shunda Rasululloh aytgan: "Ey Mo'oz, bandalarning ustidagi Allohning haqqi qanday? Va hamda bandalarning Allohning zimmasidagi haqqi qanaqa?" deb turib aytilganda, men aytdimki deydi, "Alloh va Rasuli biluvchiroq" deb turib Mo'oz ibn Jabal shunday deb Rasulullohga javob beradi. Shunda Rasululloh aytadiki, "Allohning bandalarining ustidagi haqqi, ya'ni qarang, Allohning haqqi. Allohning haqqi nima ekan? Ayya'buduhu, Allohga ibodat qilishlari" deb aytgan. Mana biz bizdan talab qilinayotgan narsa ibodat bu. Ya'ni qaysi tavhidga kirardi? Buni mana yuqorida aytib o'tib ketdik, tavhidul uluhiyya. Uluhiyat tavhidiga kirib ketadi. Albatta bu bir-biriga bog'liq bu tavhidlar. Lekin alohida ajratib aytiladigan bo'lsa, mana shunga kirib ketadi. Va yana demak bu yerda hozir nima bor? Allohni bizning ustimizdagi haqqimizda, ya'ni Allohni bizdagi haqqi, biz mana shu Allohning haqqini bajarishimiz kerak. Qalbim toza deyish bilan, namoz o'qimaysanmi desangiz yoki xuddi shunga o'xshagan boshqa bir dinga targ'ib qiladigan bo'lsangiz, ha qilamanda, hozir hali vaqtim yo'q edi, undagida, bundagida deydigan kishilarga mana raddiya borda bu yerda. Ana shu Allohning haqqi sizlar ey bandalar ibodat qilishlaring va hamda biror bir narsani sherik qilmaslaring. Mana bu yerda shirkka qarshi ya'ni dalil Vala yushriku bihi shay'a, biror bir narsani sherik qilmaslaring. Bu riyo, sum'a, shunga o'xshagan narsalar albatta kirib ketadi. Va hamda Alloh azza va jallaning ustidagi bandalarning haqqi Allohning ustidagi, endi bandalarning haqqi. Endi qarang, bandalarning haqqi endi. Bandalarning haqqi nima ekan?
Bandalarni Allohning ustidagi haqqi Allohga biror-bir narsani sherik qilmagan kishini azoblamasligi. Demak, sherik qilmasa inson keyin uni Alloh subhanahu va taolo azoblamaydi. Mana bu yerda mana amalga undashlik bor. Bu amalki, chunki biror-bir narsani sherik qilmaslik degani bu ibodat qilib yotaverish degani emas bu. Amal ibodat qilasiz, ibodat qilgan odam o'zi shirk qilib qo'yishi mumkin-da. Ibodat qilmagan odam, masalan, hech narsa qilmagan odam o'zi shirk qilmaydi, hech narsa qilmasdan yuraveradi-ku. Hech narsa qilmasdan. Lekin ibodat qilib turib shirk qilayotgan odamni ana shuni nima deb aytiladi? Ha, u shirk qilyapti deb aytiladi. Shuning uchun bu yerda hozir aytilayotgan ibodat qilayotgan odam aytilyapti. U ibodat qiladi-yu, lekin ibodatida biror-bir narsani sherik qilmaydi. Demak, amal kerak ekan mana. Amalsiz bo'lmaydi. Quruq musulmon deb qo'yish bilan, o'zini musulmon e'lon qilib qo'yish bilan bo'lmaydi amal qilmayotgan bo'lsa. Xo'p, demak, bu yerda shu narsa bor mana. Alla yu'azziba man la yushriku bihi shay'a. Biror-bir narsani sherik qilmagan kishini Alloh azoblamasligi. Qol qultu, ey Rasululloh, bo'lmasa men shuncha ma'lumotlar bor ekan, odamlarga yetkizay dedi Muaz. Shunda Rasululloh aytdiki, yo'q, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunda la tubashiruhum, yo'q, ularga yetkizma, xabar berma. Ular bo'lmasa amal qilmasdan suyanib yotishib oladi, ya'ni fayattakilu deb turib aytgan. Ya'ni ozgina shu amallarga suyanib qoladi degan bir ma'noda Rasululloh gapirganlar. Xo'p, bu hadis ham tushunarli. Endi keyingi hadis, 3-chi hadis. Bu hadis ham mashhur hadislardan. Bu hadisni ba'zi ulamolar zaif degan, ba'zilar sahih degan, lekin ma'no jihatdan sahih bo'lganligi uchun bu hadisni keltiryaptilar. Bu bitoqa sohibini hadisi deb turib mashhur bo'lgan. Bitoqa degani o'zi kichkina bir qog'oz parcha. U shunaqa qog'oz parchaki, bir kaftingizga sig'adi xolos. Ya'ni la ilaha illalloh deb turib yozib qo'yilgan. La ilaha illalloh deb yozib qo'yilgan bir qog'oz parcha. Mana shu haqida kelgan hadis. Bu hadis Abdulloh ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Alloh subhanahu va taolo ummatimdan bir kishini degan. Qiyomat kunida butun xaloyiqni ko'z o'ngida uni qutqazadi degan. Xo'p, qutqazish qanday bo'ladi? Alloh subhanahu va taolo u odamga 99 ta kitobini ko'rsatadi. Har bir kitob, ya'ni bu nomoyi amol amallari yozilgan kitob, nomoyi amol kitoblari, hamma amallari yozib qo'yilgan. Har bir kitob ko'zi masofasi yetgunichalik. Shu darajada katta. Shunda bu insonga Alloh aytadi: "Atunkiru min hadza shay'a?" Biror bir narsani inkor qilasanmi shu narsalardan deb aytilganda, u odam nima deydi? Hech narsa deyolmaydi. "Azolamaka katabatil hafizun?" Meni yozuvchi bo'lgan farishtalarim senga zulm qildimi deb turib Alloh ana shu bandadan so'raydi. Shunda, "Ey Robbim, yo'q, menga zulm qilgan yo'q, hammasini o'zim qilganman" dedi. Shunda yana Alloh taolo aytadiki, "Seni uzring bormi?" dedi. Haligi banda, "Yo'q ey Robbim, meni uzrim yo'q" dedi. Alloh taolo tarafidan aytiladiki, "Ha, seni uzring bor" dedi. "Senda bir yaxshilik bor" dedi. "Bugungi kunda, ya'ni qiyomat kunida senga zulm qilinmaydi" deb mana shu bitoqa chiqariladi. Fatahruju bitoqatin bitoqatun fiha. Bitoqa bo'ladi, shu bitoqada bu odam ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu deb turib aytgan bo'ladi. Keyin mana shuni uhdur vazna, ya'ni buni vazniga mana hozir bo'l dedi. Qara vaznini dedi. Shunda, "Ey Robbim, bu bitoqa, ya'ni qog'ozcha shuncha kitoblarga nisbatan nima ham bo'lardi bu?" deb turib aytganda, shunda Alloh aytadiki, "Senga zulm qilinmaydi" dedi. Shunda butun haligi amallari yozilgan kitoblar bir tarafga qo'yiladi. Shunda bitoqa yana bir tarafga qo'yiladi. Haligi bitoqa og'ir keladiki, kitoblarni shunday uchirib tashlaydi. Shunday og'ir kelganligidan. Bitoqa og'ir keladi mana. O'zi aslida Allohning ismi bilan biror-bir narsa og'ir kelmaydi deb aytilgan. Mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu hadisni aytib bergan. Endi bu hadisda mana tavhidni fazli bor. Agar siz tavhid ahlidan bo'ladigan bo'lsangiz, bu tavhid nima ekan? Allohni yakka o'ziga ibodat qilishingiz. Biror bir narsani Allohga sherik qilmasligingiz. Agar mana shu kishilardan bo'ladigan bo'lsangiz, albatta bu amallaringiz sizga foyda beradi. Bitoqa sizga mana foyda beradi. Va yana shu bilan birgalikda bu hadisda mana tarozi bor. Bu tarozi ahli sunna va jamoa e'tiqod qiladigan haqiqiy tarozi. İnsonlarning amallari tortiladi bu tarozida. Demak, bu tarozi
Agar insonni mana Alloh taolo Qur'oni Karimda aytib qo'ygan, hammamiz yodlaganmiz. Hammamiz yodlagan mana ya'ni kichkina suralarda ham bayon qilingan. Ya'ni bu yerda tarozida tarozi yengil kelib qolsa inson ziyonga tushadi. Lekin og'ir kelsa keyin yutadi. Keyin og'ir kelsa, keyin inson muvaffaqiyatga erishadi, u jannatga kiradi. Demak, mana shu masalani bu yerda isbot qilishlik bor. Xo'p, keyingi hadisimiz 4-hadis. Bu hadis ham Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni aytayotganligini eshitdim dedi. Alloh tabaraka va taolo aytadi: "Ey odam bolasi, sen menga qancha duo qilsang, mendan qancha umid qiladigan bo'lsang, men seni gunohlaringni mag'firat qilaman. E'tibor bermayman", deydi Alloh taolo. Qanaqa gunohing bo'lsa ham mag'firat qilaman. "Ey odam bolasi, agar gunohlaring osmonga yetadigan bo'lsa, keyin mendan mag'firat so'raydigan bo'lsang", ya'ni mana mag'firat so'rash, Alloh taolodan kechirim so'rashlik, juda ham gunohlari ko'p bo'lib ketgan bo'lsa, mag'firat mendan mag'firat so'rasang, deyapti Alloh taolo. Seni kechiraman. E'tibor bermayman degan. "Ey odam bolasi, sen agar menga yer kurrasichalik xatolar bilan keladigan bo'lsang, butun xatolarni olib kelgansiz. Keyin biror bir narsada Allohga hech bir narsani sherik qilmagan bo'lsangiz, ya'ni bu sizni ibodat qilganligingiz alomatiki, shu ibodatda birontasini mana hech kimni sherik qilmagansiz. Riyo ham sum'a ham qilmagansiz. Agar mana shu holatda menga keladigan bo'lsang, men yer kurasichalik senga mag'firatni olib kelaman." Alloh subhanahu va taolo mana kechiradi. Lekin sharti bu hadisda ham, mana 4-hadisda ham tavhidni bajarish kerak. Tavhid ya'ni ibodatda Allohga biror bir narsani sherik qilmaslik. Aytdi-ku, riyo ham sum'a ham kirib ketadi. Riyo ham sum'a ham kirib ketadi. Eng kichkina arzimagan shirklar ham kirib ketadi. Mana shu narsalarni ham qilmaslik kerak. Shuning uchun Allohdan duo qilib so'rashlik kerak bo'ladi. Mana shu ba'zi duolarda mana yozib yodlab olishimiz kerak. Allohumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam va astaghfiruka lima la a'lam. Ya Alloh, bilib turib shirk qilib qo'yishdan panoh so'rayman degan. Va bilmasdan qilib qo'ysam, o'zingdan mag'firat so'rayman degan. Ya'ni demak, inson bilmasdan qilib qo'yilgan bo'lsa ham u gunoh yozilar ekan, shu narsadan mag'firat so'ralinyapti, qani? Demak, bu narsalarga inson, ya'ni albatta baribir gunoh qiladi, xohlasin, xohlamasin. Odam bolasi xatokor. Hech kim chiqib aytmasinki, endi sen shuncha odam, katta odam bo'lib turib xato qilasanmi deb turib. Albatta, kim bo'lishdan qat'iy nazar inson xato qiladi. Kullu adam xatoun. Har qanday odam borki, u xatokor dedi. Lekin sharti siz biror bir narsani Allohga sherik qilmasingiz kerak mana shu ibodatlaringizda. Keyin siz Allohning huzurida mana shu jannatni qo'lga kiritasiz. Xo'p, demak bu 5-hadisga keldik endi, 4-hadisga o'tdik. 5-hadisda Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhudan kelgan. Aytadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdiki, "Man laqiyalloh la yushriku bihi shay'an daholal janna." Qaysi bir kishi biror bir narsani Allohga sherik qilmagan holatda Allohga yo'l qilsa, jannatga kiradi. Va yana qaysi bir kishi shirk qilib turib Allohga yo'l qadigan bo'lsa, u inson jahannamga kiradi deyilgan. Bu hadisni ham biz, ya'ni Kitob tavhidda o'tib ketganmiz, bu hadis sahih hadislardan Imom Muslim rivoyat qilgan. Buxoriyda ham xuddi shunga o'xshagan bir ma'noli hadis kelgan. Demak, bu hadisda bizga kerak bo'lgan joyi qarang. Kim Allohga yo'l qilsa deyapti. Ya'ni u odam zoti borki, Alloh bilan yo'l qadi u. Man laqiyalloh, shuning uchun man kalimasi kim bo'lishdan qat'iy nazar deb aytilgan. Kim bo'lishdan qat'iy nazar? Allohga yo'l qilsa, ya'ni bu degani albatta musulmon kishi yo'l qadi. Kofirlar ham yo'l qiladi, lekin ularni yo'l qishi bilan bu musulmon kishini yo'l qishini farqi bor. Bu o'zi hadis ochiq dalolat qiladiki, inson bu hayotdan o'tib ketadi. Inson hayotdan vafot etadi. Bu inson vafot etgandan keyin albatta Allohga duch kelish yo'l qishi bor. Lekin mana shunda biror bir narsani sherik qilmagan holatda yo'l qadigan bo'lsa, u inson jannatga kiradi. Demak, bu inson ibodat qilgan insonki, shu ibodatida biror bir kishini shirk qilmagan bo'ladi. Kim endi Alloh taologa biror bir narsani sherik qilib turib yo'l qilsa, u inson jahannamga kiradi deb aytildi mana. Xo'p, keyingi hadisimiz 6-hadis. Bu hadisni Ibn Maja va hamda Hokim rivoyat qilib keltirgan. Va yana boshqalarda ham kelgan Huzayfani hadisi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadiki: "Yadrusul islamu kama yadrusu washyu thawbi." Kiyimni, hali bir gullari
chirib ketgani kabi islom chirib ketadi deb aytilgan. Ya'ni islom bu oxirgi zamonga tegishli bo'lgan hadislardan shu darajada o'chib ketadiki, hech narsa qolmaydi. Xuddiki haligi kiyimni masalan bir guli bo'lsa, guli ham masalan hozirgi kunda juda ham ko'p bu, juda ham mashhur masalan hozirgi kunda. Ozgina masalan yosh bolaning kiyimini ko'radigan bo'lsangiz, kiyib eskirtirib, rangini o'chirtirib tashlaydi haligini. Xuddi islom ham mana shunday o'chib ketadi. Ya'ni kiyim o'z yog'i bo'lib ketmaydi. Xuddi haligi gullari bir rangsiz kiyim bo'lib qolgandek, islom ham xuddi hech narsasi qolmaydi. Amalsiz bo'lib qoladi. Mana shunday bo'lib qoladi. Hattoyinki roza nima, namoz nima, sadaqa nima bilinmay qoladi. Mana hadisda kelgan bu. Va hamda Allohning kitobidan bir kechada yurgiziladi, ya'ni Allohning kitobi bir kechani o'zida shunday kech paytda o'zida ko'tarilib ketadi. Ya'ni harflar yo'q bo'lib qoladi. Shunday Qur'onni otsangiz, quruq oppoq qog'ozlardek bo'lib qolgan bo'ladi. فلا تبقى في الارض منه ايه biron bir oyat qolmaydi. Odamlar yodlagan odamlarda ham shunday qalbidan ko'tarilib ketadi. Shu darajadagi hayot keladi. Qiyomatdan oldin bo'ladigan holatlar. O'zi biz davrlarda hozirgi mana ba'zi joylar shunaqa bo'lib qolgan hozir. O'qimaydi Qur'on, turadi masalan. Shu tashlada turadi deb turib shunday deb o'ylab qolishgan. Ya'ni shu darajadagi davrlar keladi. Va yana odamlarda bir toifalari qoladi. Masalan, yosh katta bo'lgan qariyalar, yosh katta onaxonlar qolib ketadi. Ular aytadiki, adrokna abana ala hadhihi al-kalima. Biz o ota-bobolarimizga yetganmiz. Ular mana shu kalimani aytardi deb la ilaha illallohni aytadi. La ilaha illallohni aytishadi mana. Shu kalimada biz ota-bobolarimizni topganmiz deb turib. Shunda Sila ibn Zufar degan bir odam, Sila degan ya'ni odam Huzayfaga aytadi. Huzayfa radhiyallohu anhu ga. Ularga mana shu la ilaha illalloh o'zi foyda beradimi degan. Ular na ro'zani bilmas ekan, namozni bilmas ekan, haj ibodatlarini bilmasa, sadaqotlarini bilmasa deb turib aytganda Huzayfa shunday teskari qarab olgan. 3 marta haligi Sila Huzayfaga mana shu gapni aytgan. Bu foyda beradimi yo'qmi? Shuni aytib qo'ying deb turib 3 marotaba aytgan. Shunda 3-uncisida Huzayfa qarab turib, Sila degan. Ularga bu kalima jahannamdan najot beradi deb turib aytgan. Bu kalima jahannamdan najot beradi. Demak, mana la ilaha illalloh kalimasini o'zi ham najot berar ekan, qarang, foyda berar ekan. Bu qachon? Ana shu oxirgi zamon hech bir amalga amal qolmaydigan bir vaqtda. Hozirchi? Yo'q, hozirgi amal amalda imkoniyat bor. Demak, hozir amal qilib qolishlik kerak. Bo'lmasa inson dindan chiqadi deydi ulamolar. Ya'ni hozir kitoblar bor, hali bu kitoblar nimalar ko'tariladigan darajadagi hali Qur'on oyatlari ko'tarilib ketgan yo'q. Demak, insonlarda bor bu narsalar. Demak, mana shu yerda mana ya'ni jahannamdan najot beradi degan. Ya'ni shuning uchun ham ulamolar mana alohida hadis kitoblarida bob ajratib turib keltiradiki, ya'ni inson o'limidan oldin shu o'lar soati masalan 5 minutdan keyin o'lib qolish mumkin. La ilaha illallohni aytib bo'lsa, u inson jannatga kirib ketadi degan. Garchi kofir inson bo'lsa ham deyilgan. Mana shu haqida hadisni keyin dalil qilib keltirganki, mana Rasulullohning amakisi Abu Tolibni hadisini dalil qilib keltirishadi. Shu Abu Tolibning hadisida keldi-yu, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Ey amaki, la ilaha illalloh deb qo'ying. Bu kalima bilan men ertaga Allohning huzurida hujjat talashaman" deb turib aytgan edi. Lekin unday demadi. Unday demadi, balki nima dedi? Men mana shu Abdul Muttolibning dinidaman deb turib, shu holatda mana vafot etib ketdi. Demak, bu yerda bizga muhim bo'lgan narsa, hozirgi kunda mana amalga sharoit bormi? Bor. Hujjatlar bormi? Bor. Qoyim bo'ldimi hujjat? Qoyim bo'ldi. Demak, bu narsalarni albatta amal qilishlik kerak. Namoz o'qimasa, masalan, ulamolar nima dedi? Mana shu narsalar mana butun mana ahli ilmlar chiqib gapiryapti. Namoz o'qimaydigan odamni kofir deydigan masallarda mana ab chiqildi. Namoz o'qimagan benamoz odam kofir bo'ladi deyildi. Shunga o'xshagan narsalar bo'la turib ham namoz o'qimaslik bu juda ham qalbi tamomiy o'lib bo'lganligini alomati bu. Xo'p, 7-chi hadis Bazzor va hamda Bayhaqi va hamda Ibn Hibbon Abu Hurayradan rivoyat qilib keltirgan hadisi. Rasululloh aytadiki, "Man qala la ilaha illalloh nafa'athu yawma min dahrihi yusibuhu qabla zalika asabahu." Kim la ilaha illalloh deydigan bo'lsa, mana shu kalima unga mana shu kunlardan biron bir, ya'ni shu umridan biron bir kunda shu manfaat beradi. Agar bundan oldin qanaqa bir gunoh qilgan bo'lsa ham deb aytilgan. Yusibuhu qabladalki ma'soba. Lekin bu shirk bo'lmaslik kerak albatta. Shirk bo'lmaslik kerak. Buni biz yuqorida boshqa oyat hadislarda o'tib ketildi.
Demak bu yerda ham la ilaha illalloh desa, mana bu tavhidning fazli mana. Demak tavhidki bu insonni bu hadislar umidini uyg'otadi. Alhamdulillah, hech bo'lmasa mana la ilaha illalloh deyapmiz, namoz o'qiyapmiz, qo'ldan kelgancha amal qilyapmiz degan narsalar bo'ladi insonda. Lekin mana shu narsaga suyanib olmaslik kerak. Bu narsaga suyanib olishlik shuni bilingki, insonni murjiyalik tarafiga shunday odir boradi. Murjiyalik degani ha amal qilmasa ham bo'laverar ekan u degan narsaga olib borib qo'yadi. Amal qilmasa ham bo'laverar ekan shu musulmon bo'lib yuraverar ekan deb aytiladi. Bu qavm ulamolar Ibn Javziy rahimahulloh axbasul qavm degan, eng iflos odam mashular deb aytgan. Eng iflos odamlar shular degan. Agar inson ozgina qattiq turadigan bo'lsa, tamomiy xavorij bo'lib qoladi. Hech kimga uzr bermaydi, hamma kofir deydi. Ha desa, ha bu odam unday qildi, ha bu odam bunday qildi deb hammani kofir deb tashlaydi. Shuning uchun ham bu ikkita bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan taraf. Ahli sunna va jamoa o'rtada turadi. Mana shu narsani unutmaylik. Xo'p, 8-chi hadis Sahih Buxoriy, Sahih Muslimda kelgan hadis. Anas radhiyallohu anhudan keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadiki, "Yakhruju minan nari man qala la ilaha illalloh va kana fi qalbihi minal khayri ma yazinu sha'iratan." La ilaha illalloh degan odam jahannamdan chiqadi. Ya'ni bundan maqsad musulmon bo'lgan odam jahannamdan chiqadi. Bu demak jahannamga kirib bo'lgan ekan u. Demak musulmon odam ham jahannamga kirar ekan. Qara, shu narsalarni biz bilishimiz kerak. Bo'ldi, musulmon bo'ldi degani u endi jahannamga kirmaydi, jahannamdan qutuldi degani emas. Demak, musulmon odam ham u ham jahannamga kiradi. Demak, la ilaha illalloh degan odam jahannamdan chiqadi deyapti mana. Va qalbida yaxshilikdan bir arpani, bir dona arpani donaschalik bo'lgan qalbida yaxshilik bo'ladigan bo'lsa, bu odam ham jahannamdan chiqadi deb aytilgan. Keyin yana jahannamdan la ilaha degan odam chiqadi, ya'ni bu odamning qalbida yaxshilikdan, ya'ni bu yaxshilikdan degani mana shu la ilaha illalloh tauhidga tegishli bo'lgan yaxshilikki, bir bug'doyni donaschalik bo'lgan yaxshilik bor bo'lgan kishi jahannamdan chiqadi deb aytdi. Va yana shu bilan birgalikda yaxshilikdan qalbida zarra bir misqolchalik bor bo'lgan kishi, qalbida yaxshilikdan zarra bir misqoli bor bo'ladigan bo'lsa, bu inson ham jahannamdan chiqadi deb turib aytdilar. Mana bu hadis ham mana yuqoridagi hadislar insonni umidini uyg'otadigan hadislar bular. Demak, shunday holat bo'lar ekan, albatta Robbimizga duo qilib qolishimiz kerak. Ey Alloh deb turib duo qilishimiz kerak. O'zing mana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu narsalarni aytgan ekan, bizni ham ertaga oxiratda najot topadigan insonlardan qilib qo'ygin deb turib, albatta so'rashlik kerak bu narsalarni. Xo'p, yana mana 9-chi hadis Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhudan keladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, jannat ahli jahannamga, jannat ahli jannatga kiradi va jahannam ahli jahannamga kiradi. Keyin Alloh subhanahu va taolo aytadi. Qarang, hamma o'zi jannat ahli jannatga kirib bo'ldi. Bu yerda jahannam ahli jahannamga kirib bo'ldi. Keyin Alloh taolo aytadi. Qalbida iymondan xardal urug'ini bir dona misli bir dona misqolichalik bir dona bir mislichalik bo'lgan odamni chiqaringlar deb aytiladi. Ya'ni zarra misqol qalbida iymoni bor bo'lgan odam mana jahannamdan chiqadi. Lekin bu jahannamga kirib bo'lgan, demak jahannamga kirgan odam chiqar ekan. Qachon bu? Alloh subhanahu va taolo izn bersa. Bu bir shafaat qiluvchilarning shafaati bilan bo'ladi. Misol uchun, ya'ni bir shahid odam shafaat qilishi mumkin, Rasululloh shafaat qilishi mumkin, farishtalar shafaat qilishi mumkin. Bu narsalarni biz ana shu kitob tauhid darslarida aytib o'tib ketildi. Xo'p, endi 10-chi hadisga keldik mana. Xo'p, bu 10-chi hadis ham, buni ham kitob tauhidda o'tib ketganmiz. Buni ham bir qisqaroq uslubda aytib ketamiz. Bu hadis ham mashhur hadislardan. Bu haqiqiy bir tauhidga undalgan hadislardan mana. Bu hadis Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan keladi. Aytadiki, bizga bir kun payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam chiqdi. Aytdilar: "Menga butun ummatlar ko'ndalang qilindi." Ya'ni Rasululloh tush ko'rgan shu tush holatini aytib beryapti. Ulamolar aytadiki, Rasulullohning tushi bu vahiy degan. O'z aslida Rasululloh va man yantiqu anil hava oyatlarda ham keldi-yu, biz buni Rasulullohga iymon keltirish masalasida aytib o'tdik. Va man yantiqu anil hava, havoi nafsdan chiqib gapirmaydi. Rasulullohning gapirgan gapi vahiy. Demak, bu yerda Rasululloh aytib beryaptiki, menga butun ummatlar ko'rsatildi. Bir payg'ambar o'tardi, bir payg'ambar. Unda oldida bir kishi bor edi. Yana bir payg'ambar oldida 2 kishi bor. Yana bir payg'ambar oldida 10 tacha odam bor. Va yana bir payg'ambarki oldida hech kim yo'q. Oldida hech kim yo'q. Va yana deb aytayapti. Qarang, mana bu yerda mana bu payg'ambarlar shunday.
Payg'ambarlar shunday. Demak, payg'ambar bo'lib turib, ularda qo'lida shunday ochiq mo'jizotlar bo'ladi ba'zida. Mana shularni demak, qo'lida kamchilik iymon keltirgan. Lekin Rasulullohni mana holati maqtalangan. Hozir bu yerda yana aytayaptiki Rasululloh. Shunda men katta bir olamonni ko'rdim. Ufuqni to'sib turgan edi haligi. Juda ham ko'p olamon, juda ham ko'pchilik. Bu meni ummatim bo'lsa kerak deb men umid qildim dedilar. Shunda yo'q, bu Musa va hamda uni qavmi deb turib aytilgan. Bu Musa va hamda uni qavmi deb aytildi. Keyin menga aytildi yana. Qara endi dedi. Men qaradim. Yana ham ko'p bo'lgan bir olamonni ko'rdim. Demak, bu yerda yuqorida Musa alayhisalomni ham ummati ko'p ekan. Qarang, Musa alayhisalomni ham ummati ko'p. Ya'ni u ham Bani Isroilda. Shuning uchun ham mana Qur'oni Karimda Bani Isroil haqida ko'p, masalan, Alloh subhanahu va taolo ko'p gapirgan Bani Isroil haqida. Qur'oni Karimda bizga ko'p hikoyalarni berdi shu Bani Isroil haqida. Nima uchun desa, chunki biz ummati Muhammadning holati Bani Isroilga o'xshab ketadi. Balki bizning ne'mat Bani Isroil ne'matdan qolishmaydi. Biz ozgina ajr qilamiz, ozgina bir amal qilamiz, juda ham ko'p ajr olamiz. Mana bu islom shariatini nihoyatda bir yuksak ekanligi. Shuning uchun ham bu ulamolar, ya'ni xursand bo'ladigan taraf shu yerda-da. Mana oldingi davrda ko'radigan bo'lsangiz, Bani Isroilga dasturxonlar nozil bo'lgan osmondan. Manna va salva deb kelgan mana oyatlarda holvalar, haliga bir qushlar, bedanalar nozil bo'lgan, tayyor pishgan holatida shunday olib yeyishgan. Ochiq bir ne'matlar. Shuning uchun, ya'ni Alloh taolo ko'proq bizning holatni ana shu Bani Isroilda holati bizning holatga ham o'xshab ketganligi uchun Bani Isroilda hikoyasini Qur'oni Karimda bizga ko'p berdi. Chunki ularni mana bunday Alloh taolo ne'mat berib qo'ygan bo'lsa, bizga eng katta ne'mat mana shu dinni berib qo'ydi Alloh taolo. Chunki bu din, aytdik-ku mana yuqorida, ozgina amal qilasiz, ozgina masalan masjidga yurib chiqib kelasiz. Har bitta bosgan qadamingiz ajringiz ko'payadi. Xatoingiz ketadi va darajangiz yuksalib boraveradi. Bir vaqt namoz o'qiysiz masalan, 5 vaqt namoz 10 vaqtga tegishli bo'ladi. Bir namoz boshqa namozning o'rtasida gunohlarga kafforat bo'ladi. Juma jumagacha, Ramazon Ramazongacha deb aytilgan. Gunohlarga kafforat bo'ladi agar inson gunoh kabiralardan chetlansa. Juda ham ko'p, ya'ni bu ummatning fazilati bor. Mana shu eng katta fazilat bu islom fazilati. Eng katta ne'mat mana shu. Bu yerda ham mana Musa alayhisalomning ummati nihoyatda ko'p ekanligi aytildi. Keyin Rasululloh yana davomida aytib beryaptilarki, butun ufuqni to'sib turgan juda ham ko'p olamonni ko'rdim. Menga aytildiki, qarang dedi. Faqilali unzur hakada va hakada faraytu savadan kathiran saddal ufuq. Qarang, bu tarafini ham, u tarafini ham qarang dedi. Men ko'rdim dedi Rasululloh. Juda ham ko'p olamon edi. Butun ufuqni, ya'ni ufuq degani osmon, shunday to'sib turgan edi. Keyin menga aytildiki, bular sizni ummatingiz. Qarang, bular sizni ummatingiz, bular bilan birga yana 70 mingta kishi borki, ular jannatga hisobsiz kiradigan odamlar deb aytilgan. Mana shu yerda o'zi bizga kerak bo'lgan joyi shu yerda. 70 mingta odam borki, ular jannatga hisobsiz kiradigan odamlar. Demak, bular mana shu tavhid ahli bular. Tavhidga amal qiladigan kishilar, ularki jannatga hisobsiz, asobsiz kirib ketadigan odamlar. Shunda odamlar shunday tarqalib ketadi. Rasululloh ularga aytmaydi, bayon qilmaydi. Bu boshqa rivoyatlarda yana boshqacha kelgan. Keyin Rasulullohning ashablari bir-birida bular kim ekan, bular kim ekan deb bir-birining ichida shunaqa gap-so'zlar yuradi. Ha, biz bo'lsak kerak, biz masalan, shirkda tug'ildik, lekin biz Alloh va Rasuliga iymon keltirdik deb turib, bir o'zlarini aytib ko'radi. Va yana bir mumkin deydi, bularni bizning farzandlarimiz bo'lsa kerak deb aytadi. Keyin bu xullas Rasulullohga yetib boradi. Rasulullohga yetib borgandan keyin Rasululloh aytadiki, ular shunday bir odamlarki, ular shumlanishmaydi degan. Shumlanmaydi degani nima degani bu? Shumlanmaydi degani narsalarni yomonlikka yo'yish. Shunaqa holati yo'q. Masalan, bizda ko'p u, hali kelinlardan ko'p shumlanadi. Ha, shum qadamda bu, shum qadam deydi masalan. Yoki bo'lmasa oddiy bir inson bir yerga boradigan bo'lsa, ana shu borgan joyida, masalan, idish sinib qolsa yoki urush chiqib ketadigan bo'lsa, ha, men kelganligim uchun bo'ldi-da shu narsa deydi. Bu shumlanishlik bu narsalar. Yoki bo'lmasa shunga o'xshagan, masalan, juda ham ko'p misollarni keltirsiz bo'ladi. Demak, ular bunaqa shumlanishmaydi. To'rtta sifati bor. Birinchisi mana shu. İkincisi, vala yasarqun,
Ruqya talab qilishmaydi. Ya'ni borib, birovlarga borib, menga dam solib qo'ying, menga dam solib qo'ying degan odamlar bo'lmaydi bular deyilgan. Demak, inson o'ziga o'zi dam solish kerak-da. Birovga menga dam solib qo'ying, menga dam solib qo'ying deb turib bormaslik kerak. Inson o'ziga o'zi dam solish kerak. Doim aytilyapti bu. Mana doim darslarda aytib o'tyapmiz. Ixlos, Falaq, Nos suralarini o'qib kechpayt yotiladi. Har namozlardan keyin o'qiladi. Xossatan yotayotganda inson juda ham muhim e'tibor berish kerak. Chunki uxlash bu o'limni uyqusi deb, o'limni ukasi deb aytiladi. Ya'ni inson uxlagan vaqtda ruh chiqadi. Mana shu inson mabodo shu ruhi qaytib kelmay qolishi mumkin. Bu Alloh taolo buni aytgan hadislarda aytilgan. Alohida zikrlari bor. Musulmon kishini qo'rg'oni degan bir kitobcha bor. Mana shu kitobchada berilgan bular. Demak, dam solib yotish kerak inson o'ziga. Borib birovga dam solmasdan yoki bo'lmasa birovga dam soldirib kelmasdan. O'zini ustida ko'p ishlash kerak bo'ladi-da, mana bu amalga kiradi mana. Bu ham tavhidni bir qismiga amal qilishlik bo'ladi. Demak, bular ruhiya talab qilishmaydi degan. Qarang, bular faqat qalblari Allohga bog'langan odamlarda, shuning uchun ham bular jannatga hisobsiz azobsiz kiradigan odamlar. Va hamda ular vala yaktavul kuydirib davolanishmaydi deb turib aytganlar. Kuydirib davolanishlik. Bu narsa masalan bizda uncha mashhur emas, lekin ba'zilarini misol qilib qo'yadigan bo'lsak, mana ba'zilar ya'ni haligi bir savol beradiki, lazerda masalan qo'ltiq osti tuklarini lazerda kuydirib yorsa bo'ladimi deydi. Yoki shunga o'xshagan. Mana shu narsalarni mana ba'zi ustozlarimiz gapirgan ekanki, bu narsa joiz emas, mana shu hadisga tushib qolishi mumkin deyilgan. Ya'ni bu joiz emas emas, o'zi asli joiz qilsa bo'laveradi. Lekin jannatga 70 mingta hisobsiz azobsiz kiradigan jannatli bo'lgan kishilarning bunaqa sifati yo'q. Jannatli bo'lgan odamlarni bunaqa kuydirib davolash sifati yo'q. O'zi aslida bu narsa joiz, ya'ni harom deb aytilmaydi. Makruh ham deb aytilmaydi bu narsalar. Ya'ni bu qo'shimcha fazilatda bular. Va hamda to'rinchisi ular robbilariga tavakkul qiladi degan. Tavakkul u qalbda bo'ladi, lekin a'zolar amaldan to'xtamaydi. Misol uchun mana bir kishi kasal bo'lib qolsa, ha men tavakkul qildim, bo'ldi. Alloh taolo o'zi shifo beradi deb yurolmaydi masalan. Balki sababini qiladi, sababi dori ichishi. U sababni qildi degani bo'ldi, bu odam tavakkul qiladi, qilmadi degani emas. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa, masalan ko'chaga chiqsangiz, ko'chada nihoyatda sovuq bo'lyapti. Ha uyga kirsangiz, uy issiq. Endi mana shu holatda ha men tavakkul qilib chiqib ketaveraman deb ham aytilmaydi. Chunki bu tavakkulga zid. Inson o'zini o'zi halok qilishga ham kiradi. Shu narsalarni masalan, ya'ni bilish kerak bo'lgan narsalardan. Demak, yana bu sifatlarni aytamiz. Bu 70 mingta odamki, ular shumlanishmaydi va birovdan ruqya talab qilib borishmaydi, kuydirib davolanishmaydi va hamda Robbisiga tavakkul qilishadi bular deb aytilgan. Shunda Ukoshat ibn Mehson degan bir sahobiy turadi-da, "Ey Rasululloh, men ulardan manmi?" deb turib aytadi. Rasululloh, "Ha, sen shulardansan" dedi. Shunda yana bir odam turadi. "Ey Rasululloh, menchi?" deb aytadi. "Bo'ldi, sen Ukosha joyda egallab ketdi" deb turib aytgan. Bo'ldi Ukosha, ya'ni bu yerda Rasululloh yo'q, sen bo'ldi ulardan emassan deb aytgan yo'q. Ukosha o'zib ketdi deb aytdi. Shuning uchun ham ulamolar bundan olib turib aytadiki, ya'ni bu yerda Rasululloh ta'riz, ya'ni kinoya ishlatdi deb aytadi. Kinoya degani ya'ni hali gapni to'xtatishda bu. Misol uchun, ya'ni joy boru, Ukosha o'zib ketdi sendan, sendan u oldinda o'tib ketdi deb turib aytayotgan bir ma'no bor. Ya'ni joy bor deb turib aytdi, xuddiki unga bir boshqacharoq bir tushungandek qilib gapirib qo'ydilar. Nima uchun deb aytiladigan bo'lsa, chunki yana boshqalar turib, "Mengacha ey Rasululloh, mengacha ey Rasululloh" degan bir yana savollar takror-takror bo'lmasligi uchun. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu narsani mana aytib qo'ydilar. Xo'p, mana shu bilan bu hadis mana tugadi. Kitob tavhidda ham bu hadisni o'tgan edik. Bu hadisdan sal boshqacharoq qilib turib bergan edi. Xo'p, gapning xulosasi endi bizga mana shu bilan ya'ni kitobimizga yakun yasaymiz. Inshaalloh shu darslarimiz mana 15 ta dars bo'ldi. Xo'p, asosiy mana biz la ilaha illallohga tegishli bo'lgan mavzularni o'tdik. Kitob tavhidda ham xuddi shunaqa la ilaha illallohga tegishli bo'lgan mavzularni birma-bir mavzu-mavzu qilib ajratib chiqilgan shu narsalarni o'tib ketyapmiz. Lekin o'z aslida aqida mavzusi kengroq bir bahs qilinadi. Aqida mavzusining ichida mana o'z aslida biz bularni dars qilib o'tib ketdik. Mana shu tavhid masalasi gapiriladi. Bu tavhidning bitta, ya'ni aslida bu. Bundan tashqari farishtalar haqida, payg'ambarlar haqida gapiradi. Ya'ni Rasulullohni masalan Rasulullohga iymon keltirish haqida gapirganda bir yo'li gapirib ketadi ulamolar. Va yana shu bilan birgalikda oxirat kuni haqida, qiyomat haqida gapiradi. Va yana undan tashqari bo'lgan, ya'ni iymon masalasi haqida gapiradi.
va yana shu bilan birgalikda takfir masalasi haqida gapiradi. Va'da va va'id naslariga iymon keltirish, xalifaga tegishli bo'lgan masalalar haqida, ahli baytga tegishli bo'lgan masalalar haqida gapiradi. Ahli bid'atga tegishli bo'lgan ahli sunna va jamoa qanaqa muomala qiladi ularga? Mana shu masalalarni gapiradi. Undan tashqari bu aqidada avliyolarning masalasi ham bor. Masalan, avliyolar ular kim o'zi? Hali avliyo deganda, misol uchun hali bizda aytiladi-yu, avliyo desa u g'aybni biladi deb aytvoriladi. Yoki bo'lmasa, hali o'lib yotgan mishiqni ham pisht desa, shunday turib yug'urib chiqib ketaveradi, tiriltirib oladi deydigan qovaradi-da. Ya'ni bittasi ham gapirib chiqyapti-yu, haligi chumoliga aylanib qoldim deb. Ya'ni shunga o'xshagan bunaqa safsatalar emas u avliyolar. Avliyolar u asosiy aytilgani iymoni bor, taqvosi bor bo'lgan odamlar. Avliyo deganda asosiy dinga amal qilish nazar tutiladi. Xo'p, mana shu mavzular haqida gapiradi o'zi aslida aqidada. Va yana shu bilan birgalikda suluk haqida gapiradi. Va yana buning ichida ko'plab masalalar bor-da. Lekin asosiy biz hozir tavhidga, la ilaha illallohga tegishli bo'lgan bir mavzularni o'tdik, inshaalloh. Xo'p, Robbimiz nasib qiladigan bo'lsa, inshaalloh kelasi safar yana bir boshqa bir kitoblardan boshlaymiz. Ya'ni masalan, bir hadis kitoblarini boshlab qolamiz, mabodo bir boshlasak, masalan, Riyo Solihin kitoblarini. Chunki umumiy, buning ichida ham tavhid ham zikr qilinadi, ham mana shu hadisdagi hikoyalar zikr qilinadi, ham juda ham ko'p bir jome, ya'ni boblari ko'p masalan. Juda ham ko'p, ya'ni masallar haqida gapiradi. Masalan bu Qur'onga tegishli bo'lgan, namozga tegishli bo'lgan, ro'zaga, hajga yoki bo'lmasa ixlos, sabr, tavakkul va hokazo juda ham ko'plagan, ya'ni mana shu amallarga tegishli bo'lgan bir hadislar kelgan. Inshaalloh Robbimiz nasib qilsa shu narsalarni bir qator e'lon qilamiz. Bugun mana shu yerda mana darsimiz tugadi, ya'ni mana shu bilan Haqiqatu Tavhid degan bu kitobimiz ham tugadi. Alloh taolo o'zi foydali qilsin. Mana eshitgan birodarlarimizga ham hammamizga ham o'zi nasihatimiz avvalambor o'zimizga, albatta Alloh taolo mana shu o'rgangan ilmlarimizga amal qilishlikni Alloh taolo o'zi tavfiq bersin. Albatta inson mana qodir bo'lgancha qilishlik kerak. Qodir bo'lgancha narsalarni aytib o'tilyapti. Inshaalloh qodir bo'lgancha qilishlik kerak bo'ladi. Alloh taolo o'zi hammamizga tavfiq bersin. Alloh muvaffaq qilgan bo'lsin inshaalloh. Alloh taolo foydali ilm bersin. Alloh halam. Subhanakallohumma va bihamdik. La ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.